Demek dehqon oilasi yana biri ko'paydi. Biza Gurlandamiz. Qaytadan olamiz. Allah Allah. Osman shuncha gaplarni qo'ymayman. Assalomu alaykum aziz do'stlar, YouTube'da ko'rib o'tirar hammaga salom. Dehqon kompaniyasini yana bir katta bayrami qo'limdagi pechonnilardan ko'ribsizlar, chunki tort topolmadim. Tortni undan qabul etasizlar. Bugun Dehqon bozor showroom formatini Gurlanda tumanlar bo'yicha birinchisini ochilishi bo'lyapti. Juda ham katta tayyorgarlik ko'rganmiz. Hammasi xalq uchun, xalqni sizlarni rozi qilamiz degan formatda. Bu odatiy ochilishlardan umuman farq etadi. Ya'ni do'konimizda Dehqonda nechik texnikalar, foydali texnikalar bo'ladi olsa, hammasini paketidan, korobkasidan ochib yirtib ishora yoyib tashladik, odamlar foydalanib ko'rsin degan ma'noda. So'qvachi malkalarda so'qlarni chiqarib ichibiyaptilar, kofe malkada kofe damlab ichibiyaptilar. Inaminning vafli pishiradigan apparatida vaflilarni pishirib o'zlari yeb ichibiyaptilar. Sendvichlarni tayyorlayaptilar, sendvich mekerlarda, massajlarda massaj olyaptilar, yuradolarda yugurib yaptilar. Xullas, hammasi xalqning oldida ochib tashladik. Ishlatib ko'rsinlar, foydalanib ko'rsinlar, sotib olmasinlar, kerakmaydi. Bolajonlar bilan birgalikda Gurlana keldik va qolganini xudo xolasa video davomida ko'rib boraverasizlar. YouTube'da Dehqon oilasi bilan nechik kontentda ishlarlik, qaysi kontentlar zo'r yetib turibdi, fikrlaringizni ham yozib qoldirmang do'stlar.